Belgilangan to'ylar ham qoldi. O'ylayverib asablar ham toldi. Molga bersang mol ham yemay qoldi, karam yana pul bo'lmay qoldi qizlar. 10 mingga to'rtta. Nasiyaga, клик ka bo'lib to'lashga, cho'zib to'lashga, umuman bermaslikka ham savdo qilamiz. Kelinglar. Qorin to'q qiladi, bosh og'rida yo'q qiladi, miyani teshlatadi, kallani ishlatadi, odamni yashatiradi. Kelinglar. Karam tekin, soqqani berasiz tekin. 10 mingga to'rtta. Mana. Karam ushlab opa. 2500 so'm. Nasiyaga, клик ka bo'lib to'lashga, cho'zib to'lashga, umuman bermaslikka savdo qilamiz. Sizga to'rtta beraymi, ikkita beraymi? Ikkita. Ha. Kelib turing, karamdan ko'pgina yeb turing. Kelinglar. Kelinglar, karam pishdi, narxi tushdi alohida. 10 mingga to'rtta karam, 10 mingga to'rtta. Agar sizga to'xtang, yana ikkita bonus qilib beraman, kerak bo'lib qolarsan. Anqab qo'ysangiz bo'ldi, gap pulda emas, opa, gap karam, gap uni qanchalarda. Keling, kecha uzib kelganmiz kecha. Karam avvalinglar, karam pishdi, narxi tushdi. Shuncha harakat qilyapmiz taridan. Blogerlar ham kommentariya yozamikin bizga? Yozadi, yozadi. 10 mingga to'rtta aka. Nechta? Karam tiqilib ketdi. Kattaroqlar. Egasi siqilib ketdi dehqon aka. Ya, Yo'q, to'g'risida dehqon juda siqilib qoldi-da. Kerak aka. Yo'q, ular bonus aka sizga. Mana. Ha. Hozir aka. Kerak do'st. 5 mingga ikkitaman. Kelib turing, karamdan ko'pgina yeb turing. Ya, yuraver. Og'irda. Karam pishdi, bozorga.